kaliy sarbat kaliy c 6 h 7 o 2 molar massasi 150 yuz mol odatda alkogolsiz parhez ichimliklarga konservant sifatida qo'shiladi Kali sarbatning aniq konsentratsiyali eritmasini tayyorlash kerak o'quvchi Kali sarbatning 45 ml eritmasini 1.125 molarli xlorid kislota eritmasi bilan indikator va pH metr yordamida titrladi sarbat kislotaning ya'ni ash s olti ash yetti o ikkining k a qiymati 1.7 butun yetti ko'paytirilgan o'n darajasi minus beshga teng savol Kali sarbatning suvli eritmasi va xlorid kislotaning suvli eritmasi o'rtasidagi qisqa ion tenglamani yozing demak amalga oshayotgan jarayonning qisqa ion tenglamasini yozishimiz kerak buning uchun dast avval umumiy ion tenglamani yozib olaylik men mana bu yerga yozib qo'yaman umumiy umumiy ion tenglama umumiy ion tenglama bu yerda barcha ionlarni ko'rsatib o'taman unga ko'ra menda dastlab reaksiyaga kali sarbatning suvli eritmasi kirishmoqda demak kali sarbat kali kationi va sarbat anionlariga dissotsiyalanadi kaliy katsionlari bizga tanish biroq mana bu sarbat anionlari biroz qo'rqinchliroq anionga o'xshaydi hech qisi yo'q organikada bunday qo'rqinchli anionlardan juda ham ko'p ko'rishimiz mumkin demak c olti h yetti o ikki bu bir butun anyion hisoblanadi xlorid kislotada esa demak dastlab vodorod kationi va xlor anyionlari hosil bo'ladi demak kaliy katsionlardan boshlayman suvli eritmada aq plus sarbat anionlari c 6 h 7 o 2 minus bu ham suvli eritmada va ularga qo'shilmoqda H plyus suvli eritmada va xlor minus suvli eritmada buning natijasida bizda hosil bo'lmoqda nima hosil bo'layotganligini aniqlashimiz kerak bizga sarbat kislotaning ka qiymati keltirilgan men ajratib ko'rsataman sarbat kislota demak c olti h yetti o ikki minus ya'ni sarbat anionlari vodorod bilan birlashib sarbat kislotani hosil qilishi mumkin ekan chunki u kuchsiz kislota bu haqida bizga uning ka qiymati ham aytib turibdi ka qiymati birdan anchagina kichik son shuning uchun ham sarbat kislota kuchsiz kislota va uning anioni protonlar bilan uchrashganda sarbat kislotani hosil qiladi demak mana bu yerda menda c olti h yetti o ikki h plyus bilan birlashadi va h c olti h yetti o ikkini hosil qiladi bu sarbat kislotaning molekulyar formasi va bu yerda kuzatuvchi ionlar sifatida kaliy plyus katsioni va xlorid anioni hech qanday reaksiyaga uchramasdan demak o'zgarishsiz hosil bo'ladi bu yerda kuzatuvchi ionlarni qisqartirib tashlasak kaliy kationi va xlorid anionlari faqatgina kuzatib turibdi reaksiyani demak asl reaksiyada qatnashayotgan ionlar qoladi demak mana bu yerda sarbat anioni va vodorod kationi o'ng tomonda esa sarbat kislota biz qisqartirilgan ion tenglamani yozishimiz mumkin demak yoki qisqa ion tenglamani qisqa ion tenglama keling qisqa ion tenglamani biroz to'qroq rangda yozadigan bo'lsam menda c olti h yetti o ikki minus ya'ni sarbat anionlari vodorod kationlari bilan reaksiyaga kirishib natijada molekulyar shakldagi sarbat kislota ya'ni h c olti h yetti o ikkining suvli eritmasini hosil qilmoqda mana bu menda qisqartirilgan yoki qisqa ion tenglama hisoblanadi